Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Bugungi videomizda sizlarga eng arzon so'rilar narxlarini tanishtirish bilan bo'ladi. Xudo xolasa, bu so'rimiz размер i keladigan bo'lsa, 210 ga 270 размер idagi so'rimiz 8 ta odam sig'adi. Butun vodiyga доставка si bilan 2,5 million so'mga yetkazib beramiz. 8 ta odam sig'adi. Materiallari ham qalin bo'ladi. Xohlasangiz, mana bunaqangi 230 ga 280 размер dagi 10 kishilik so'rimiz ham bor. Bu so'rimizni oyoqlarini yapaloqsimon qilganmiz. Bundan maqsad, ertadan keyin g'ildirak qatirmoqchi bo'lsangiz, bemalol qatirish imkoniyati bo'ladi sizda. Xudo xolasa, buni vodiy bo'ylab доставка si ichida 3 million 300 ming so'mga uyingizga olib o'tirib beramiz. Bemalol pastdagi nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu ko'rib turgan so'ringizni ham, Xudo xolasa, заказ ga qilib berilgan, размер i 210 ga 270, Andijonga доставка si bilan 2,5 million so'mga berdik. Xudo xolasa, sizlar ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu videoda so'ra olaman degan tanishlaringizga jo'natib bering. Bitta like bosib, obuna bo'lib peshingizdan chiqmasin.